Unda mana bunaqa bor, ichiga kirasiz, o'sha qaysi bazada ko'rgan bo'lsangiz, reklamadan ko'rdingizmi, o'sha joyda skrinshot qilasizda и support, operatorlar bilan aloqa degan joy bor. Ana o'sha yerdan kirib xat yozasiz: "Bizni bazamizda shunaqa narx chiqyapti, ularda mana bu ekan". Agar число si, bron qilinayotgan vaqti, tanlangan kayutani kategoriyasi shunga to'ppa to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ana shuni разница sini sizga qaytarib beradi. Bu mehmonxona uchun amal qiladi. Mehmonxona uchun ham, kema uchun ham amal qiladi. Man именно bundan keyingi reysimizda mehmonxonalar, именно dunyo bo'yicha tan olingan Booking.com sayti orqali va biz Instays sayti orqali bron qilingan ikkita mehmonxonani farqini ko'rsatib beraman. Xuddi o'sha kategoriyada balkonmi balkon, uch kishilikmi uch kishilik, o'sha kemami o'sha kema, o'sha reysmi o'sha marshrut, число si o'shami, shu bir xil bo'lsa, разница sini qaytarib beradi.